Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Sevimli futbol kanalida o'zbek futboliga oid eng so'nggi yangiliklar. Videoga like bosishni unutmang. Bundan tashqari eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishingiz mumkin. AGMK jamoasi Paxtakor va O'zbekiston milliy terma jamoasining o'ng qanot himoyachisi Farrux Sayfiyev borasida Paxtakorga rasmiy taklif bilan murojaat qildi. Biroq bu taklif amaldagi chempionlarning rahbariyati tomonidan o'ylab ham o'tirmasdan rad etildi. Nasafning yetakchi markaziy himoyachisi Husniddin Aliqulovga Gretsiyaning Ayek jamoasi jiddiy qiziqib qolgan. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Gretsiya klubi vakillari futbolchining agenti bilan aloqaga chiqqan. Tomonlar kelishuvga erishganmi yoki yo'qmi hozircha ma'lum qilinmadi. Ammo voqealarni kanalimiz orqali kuzatib borsangiz, barcha ma'lumotlarni birinchilardan bo'lib yetkazamiz. Avvalroq Nasaf rahbariyati bugunga qadar mazkur himoyachi bo'yicha Paxtakor, AGMK va Navbahorning katta miqdorli takliflarini rad etgani haqida xabarlar tarqalgan edi. Ma'lumot uchun 23 yoshli markaziy himoyachi o'tgan mavsum ajdarlar sharafini 35 ta rasmiy uchrashuvda himoya qilib, o'z hisobiga 4 ta gol ham yozdirib qo'ydi. Ayek ayni damda Gretsiya chempionatining 13-chi turdan so'ng 2-chi o'rinda bormoqda. Kelasi yili Osiyo Chempionlar Ligasida ishtirok etish huquqini qo'lga kiritgan Namanganning Navbahor klubi yana jiddiy rejalar tuzmoqda. Shunga yarasha tarkib yanada kuchaytirilishi shubhasiz, lekin yakuniga yetgan mavsumda jamoaga taklif qilingan hamma o'yinchi ham moslasha olgani yo'q. Masalan, yozda Navbahorga Qirg'iziston terma jamoasi hujumchisi Mirlan Murzoyev taklif etilgan edi. Biroq legioner o'yinchi Navbahorda yetarli o'yin vaqtiga ega bo'lmadi. U faqat 3 ta uchrashuvdagina qatnashdi va maydonda 52 daqiqani o'tkazdi. Shu tariqa qirg'izistonlik o'yinchi namanganliklar safini tark etdi. Bir necha kun avval Navbahor posboni O'tkir Yusupov Paxtakor taklifini rad etgani haqida xabar bergan edik. Bugun darvozabon Navbahor bilan rasman yana bir yillik shartnoma imzoladi. Navbahorga oid yana bir xabar. Neftchi futbolchisi Abror Ismoilov yangi mavsum oldidan jamoasini o'zgartirishi mumkin. Ma'lum bo'lishicha Ismoilovga Navbahor tomonidan qiziqishlar bor. Yangi mavsumda Osiyo Chempionlar Ligasi saralashida ishtirok etadigan Namangan klubi Ismoilov uchun yiliga 2 milliard so'm maosh to'lashga tayyor turibdi. Yakunlangan mavsumda Abror Ismoilov Neftchi tarkibida 22 o'yinda maydonga tushib, 5 ta gol urishga muvaffaq bo'lgan. Hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizdan uzoqlashmang, ko'rishguncha salomat bo'ling.